Assalomu alaykum, aziz o'quvchilarimiz. Tianda shishman, nima hol? Barchangizga yana bir bor xayrli kech hamda omadlar tilagan holda biz 120-darsimizni nima qilamiz? Boshlaymiz. Bugungi darsimizda, 120-darsimizda biz quyidagi mavzuni ko'rib chiqamiz. Ya'ni shu xue bili shi nan duo le. Shu xue bili shi nan duo le. Ya'ni matematika tarixga qaraganda nimaroq qiyinroq. Matematika tarixga qaraganda qiyinroq degan mavzu. Bu o'sha ikkita fanni bir-biri bilan nimasi solishtirishi ketyapti. Shu xue matematika fani ekan, bi bu yerda solishtirganda lishi tarixga qaraganda ancha murakkab, ancha qiyin mavzularda ko'rib chiqamiz. Yangi so'zlar, ya'ni woman kan sheng si ba. Gezi, gezi, ai, ai. Gezi degani bo'y degan ma'noni bildiradi. Ya'ni ta da gezi, wo da gezi, ni da gezi, to'g'rimi? Ya'ni meni bo'yim, uning bo'yi hamda kimni? Sening bo'ying, ya'ni o'sha insonlarni bo'yiga nisbatan qo'llaniladigan so'z. Keyingisi ai. Ai degani kalta degan ma'noni bildiradi. Ya'ni o'sha bo'yiga nisbatan. Tada qizi xin ai bo'yi past deyishimiz mumkin. Mana shunaqa holatlarda ishlatiladi. Endi esa keyingi nimamiz? Matnimizni e'tiboringizga havola etamiz, birga ko'rib chiqamiz. Zai jiao shi, zai jiao shi. Bu yerda auditoriyadagi suhbat berilyapti. Da shan va hamda uning do'stini suhbati. Peng you he da shan de dui hua. Da shan, ni he ma ke, shei ge zi gao? Ma ke bi wo gao, wo bi ma ke ai yi dian. Na ni men shei da? Wo bi ma ke da liang sui. 你们谁的汉语说得更好？马克比我说得好一些，我的汉语没有他好。Bu yerda ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, uning do'sti, ya'ni Dashanning do'sti, ikki kishini solishtirib, savollar beryapti. Ya'ni hozir birgalikda ko'rib chiqamiz, ya'ni kimni bo'y baland, kim aqlli, kim katta, kim kichkina degan ma'nolarda. Ya'ni B mana mana bu. B iroglifi yordamida ikki kishini qiyoslash. Da shan ni he ma ke shei ge zi gao. Ya'ni da shan sen va Mark kimni bo'y balandroq? Ma ke bi wo gao. Ma ke bi wo gao. Wo bi ma ke ai yi dian. Mark menga qaraganda balandroq. Men Markga qaraganda biroz nimaman bo'yim pastroq. Nay, nimin sheda? Unaqada kim katta, ya'ni yoshini nazarda tutyapti. Wo bi ma ke da liang sui. Men Markga qaraganda da liang sui 2 yoshga kattaman. Ya'ni 2 yosh kattaman unda. Nimin sheda hanyu shuoda geng hao? Nimin sheda hanyu shuoda geng hao? Sizni qaysi biringizni Xitoy tilingiz yaxshiroq deyapti? Qaysi biringiz Xitoy tilida yaxshiroq gapirasiz. Gong degani o'sha olti qo'shimcha sifatida berib, roq degan ma'noni anglatardi. Buni o'rganganmiz. Demak, siz Xitoy tilingiz kimniki yaxshiroq deyapti? Mark bi wo shuo de hao yi xie. Mark menga qaraganda yaxshiroq gapiradi. Wo de han yu mei you ta hao. Meni Xitoy tilim unikichalik yaxshi emas. Mana shu tarzda ko'ryapsiz, ikki kishini Mark va o'sha Dashanni bir-biri bilan solishtiriladigan gaplar berilgan. Endi esa keyingi so'zlarimiz. Bu yerda o'sha fan nomlari berilgan, ya'ni o'sha maktablarda, universitetlarda o'rgatiladigan fanlar nomi. Demak, lishi, lishi, tiyu, tiyu, shuxue, shuxue. Lishi tarix degani. Misol uchun, wo dui zhongguo lishi hen gan xingqu. Wo dui zhongguo lishi hen gan xingqu.
Men Xitoy tarixiga juda ham qiziqaman. Wadui zhongguo lishi, ya'ni men Xitoy tarixiga juda qiziqaman. Keyingisi tiyu, jismoniy tarbiya. Misol uchun, wo bu xi huan tiyu ke, ya'ni men jismoniy tarbiya darsini yoqtirmayman. Shunaqa ma'nolarda ishlatib gaplar tushsak bo'ladi. Keyingisi shu xue, matematika fani. Ko'ryapsiz-a? Demak, bu yerda fan nomlari keltirilgan. Endi esa keyingi suhbatimiz, keyingi dialogimiz zai jiao shi. Ya'ni o'sha auditoriyadagi Xiaoming bilan uning kursdoshini suhbati. Wo xihuan li shi ke ti yu ke, bu xihuan shu xue ke. Wei shenme? Shu xue ye hen you yi si ya. Wo jue de shu xue bi li shi nan duo le. Wo ting bu dong. Bie dan xin. Wo ke yi bang ni. Hao a. Wo men mei tian xue duo chang shi jian. Yi liang ge xiao shi ba. Endi esa birgalikda buni tarjima qilamiz. Wo xihuan li shi ke ti yu ke, bu xihuan shu xue ke. Ya'ni men tarix darsini, jismoniy tarbiya darsini yaxshi ko'raman, xihuan turib. Bu xihuan shu xue ke, matematika darsini esa yoqtirmayman. Wei shimo? Nima uchun? Shu xue ye hen you yi si ya. Matematika ham juda ham qiziqarli-ku. Wo jue de shu xue bi li shi nan duo le. Wo ting bu dong. Meni o'ylashimcha, ya'ni meni fikrimcha, matematika tarixga qaraganda qiyinroq, ancha qiyin. Nan duo le turibdi, ko'ryapsiz. Geng nan bo'lsa qiyinroq, nan duo le bo'ladigan bo'lsa ancha qiyin. Wo ting bu dong. Men tushunmayman, ya'ni eshitaman, lekin tushunmayman. Bie dan xin, wo ke yi bang ni. Xavotirlanma, dansin so'zini o'rgandik, ya'ni biya bilan ogohlantirib beryapti. Xavotirlanma. Wo kei bang ni, men senga nima qilaman, yordam beraman. Hao a, yaxshi. Wo men mei tian xue duo chang shi jian, biz har kuni qancha vaqt davomida nima qilamiz, shug'ullanamiz, deyapti, ya'ni o'sha dars qilamiz. Yi liang xiao shi ba, 1-2 soat davomida. Ya'ni u haqiqatdan ham bir-biriga yordam berib, o'sha matematika darsini kursdoshi Xiaomingga o'rgatmoqchi ekan. Endi esa keyingi grammatikamiz. Bu yerda o'sha yuqorida aytib o'tgan taqqoslash, ya'ni solishtirish yoki bir ikkita shaxsni yoki biror bir buyumni bir-biri bilan solishtirish. A va B ni o'rniga biz so'zlarni beramiz. B esa solishtirish, qiyoslash ma'nosida, keyin esa sifat E dear bilan shu tarzda davom etadi. Misol uchun, Da shan bi da wei ai dear bo'yicha matnda uchragan so'zimiz, ya'ni Da shan da wei ga qaraganda bo'y pastroq. Bo'yini nazar tutyapti. Kat ko'p emas, ya'ni e dear turibdi biroz pastroq. Wo jin tian qi de bi zuo tian wan yi xie. Men bugun kechagiga qaraganda nima qildim? Kechroq uyg'ondim. Bu yerdagi qi shuan so'zidagi qi berilyapti, ya'ni uyg'onish degan. Jintian de zuoye bi zuotian de. Jintian de zuoye bi zuotian duo de duo. Ya'ni bugungi uyga vazifa kechagiga qaraganda duo de duo ancha ko'p ekan. Shu xue bi li shi nan duo le. Boyagi matndagi gapimiz. Ya'ni matematika tarixga nisbatan, tarixga qaraganda ancha qiyin. Demak, bi nisbatan solishtirish ma'nolarida qo'llaniladi. Endi esa xuddi shuni nima varianti, ya'ni mayo, unaqa emas va jim namlar bilan, ya'ni unchalik, bunchalik so'zlari bilan birgalikdagi ma'nolari. X ko'ryapsiz, birinchisi kafe mayo cha hao he. Kafe mayo cha hao he, ya'ni ikkalasini solishtiryapti. Kofi choy chalik mey xalxi mazali emas, ya'ni ichiladigan narsa xalxi, xalx mey xalxi bo'lsa mazali emas. Uni mazasiga qarab aytyapti. Ta mey ovo zhimigao, ta mey ovo zhimigao, u menga qaraganda
ya'ni mendek baland emas deyapti. U men kabi bunaqa baland emas. Ya'ni bu film anavi filmga qaraganda unchalik qiziqarli emas. Ya'ni ko'ryapsiz bu yerda ham mana shu solishtirish ma'nosi faqatgina may o yordamida unday emas deb kelyapti. Keyin esa xiao li bian de fang zi mei you xue xiao wai bian de naman jing. Ya'ni universitetni ichidagi, ya'ni hududini nazarda tutyapti. Universitet hududidagi kvartira uni tashqarisidagiga nisbatan o'shanchalik tinch emas deyapti. Ya'ni biz buni ma'nosidan bilamizki, universitet hududidagi kvartira ancha tinch sokin ekan. Demak, 120-chi darsimizni asosiy mavzulari, asosiy matn hamda yangi so'zlari shulardan iborat edi. Bu darsimizda o'zingiz guvohi bo'lganingizdek, be yordamida ham, may yordamida ham o'sha taqqoslash ikkita narsani, ikkita buyumni, ikkita insonni taqqoslash mavzusi o'rganildi. O'ylaymanki, tushunarli bo'ldi. Albatta, uyda takrorlab gaplar tuzishni unutmang. Siz bilan doimgidek Nigina Lavshi bo'ldi. Keyingi 121-darsimizda ko'rishguncha omon bo'ling. Zaydiyan.